Shvetsiyada yana Qur'on kitobini yoqishdi. Eng alam qiladigan tomoni shundaki, Qur'on kitobni yoqqan inson boshqa din vakili emas, musulmon yigiti edi. Yana bir alam qiladigan tomoni shundaki, Shvetsiyada hayit ayyomi kuni musulmonlar namoz o'qiyotgan vaqtida masjid yonida Qur'on kitobini yoqqani bu ochiqchasiga provokatsiyaga kiradi. Norasmiy xabarlarga ko'ra, muqaddas kitob yoqilgandan so'ng Iroqdagi Shvetsiya elchixonasiga iroqlik mahalliy aholi bostirib kirib, janjal ko'taradi. Albatta, biz uchun muqaddas bo'lgan Qur'on kitobini yoqqan har bir insonga la'natlar bo'lsin deymiz, chunki bu gaplarga har bir musulmonman degan inson qo'shiladi va alhamdulillah musulmonman, musulmonlar uchun Qur'on kitobi har doim muqaddas deydiganlar ushbu video roligimizga maksimal darajada like bosib, bunga o'xshagan ifloslarga, provokatsiyachilarga kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Chunki bu video rolikda aynan bunga o'xshagan ifloslar, bunga o'xshagan xudosizlar, musulmonlarni yoqtirmaydigan har bir insonlar ko'rib turibdi. Qoldirayotgan kommentariyangizni albatta любой tilda перевод qilib o'qib oladi va ularning qilayotgan xatti-harakati noto'g'riligini o'zlari tushunib oladi. Albatta videomizga like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirgan bo'lsalaringiz, sizlarga kattakon rahmat. Videoni boshlaymiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Qilichbek. Hurmatli do'stlar, yana bir bor bayram muborak bo'lsin deyman. Mana shunday bir chiroyli bayram kunlari biz musulmonlarga yana provokatsiya. Shvetsiyada, Stokgolmda aynan bayram kuni namoz vaqtida iroqlik bir qochoq musulmon bo'lgan bir iflos inson ochiqchasiga musulmonlarga provokatsiya uyushtirdi. Ya'ni Qur'on kitobini ochiqchasiga yoqib yubordi. Diqqat, bu reklama emas. Shunchaki ajoyib bir tavsiya. Endilikda TestPay ilovasi orqali siz Rossiyadan turib, O'zbekistondagi yaqinlaringizning Uzcard va Humo kartalariga, shuningdek, gaz, suv, svet, kommunal to'lovlariga va mobil aloqa kompaniyalariga, internet provayderlarga. Eslab qoling, eng arzon kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Ilovani yuklab olish silkasi har doimgidek opisaniya va birinchi kommentariyada turibdi. Hoziroq TestPay ilovasini yuklab olamiz va O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalarini amalga oshiramiz. Albatta, bu narsa juda ko'plab insonlarga ta'sir qildi. Bu provokatsiyachini niyati nima edi? Aynan bayram kuni, bayram namozida juda ham ko'plab musulmon birodarlarimiz u yerda namoz o'qiydi va u yerda men Qur'on kitobni yoqsam, albatta u yerda provokatsiya uyushtiraman va katta janjal chiqadi va musulmonlar bilan boshqa din vakillarini urushtirib qo'yaman deb maqsad qilib chiqqan edi. Lekin uni maqsadi o'xshamadi. Avval ham bilasizlar, Shvetsiyada Rasmus Paludan tomonidan Qur'on kitobi ochiqchasiga yoqilgandi va musulmonlarga nisbatan provokatsiya uyushtirgandi. Bu xatti-harakatlarni ular so'z erkinligi deya bahona qilgandi. Albatta, bu narsa so'z erkinligiga kirmaydi. Bu ochiqchasiga haqorat hisoblanadi. Hurmatli do'stlar, eng alam qiladigan tomoni shundaki, avval ham Qur'on kitobi yoqilgandi Rasmus Paludan tomonidan. U boshqa din vakili edi. Boshqa bir din a'zosi edi. Biz tushungandik, ularga musulmonlar yoqmaydi-da, musulmonlarni yoqtirmaydi-da deb o'ylagandik. Lekin bu safargi alam qiladigan tomoni shundaki, musulmon yigiti avval musulmon bo'lganmi, hozir musulmon din vakilimi yo'qmi, unisini bilmaymiz. Ochiqchasiga Qur'on kitobini yoqayapti. Bu xatti-harakat Iroqqa ancha ta'sir qildi. Ya'ni Iroqdagi Shvetsiya elchixonasiga norasmiy xabarlarga ko'ra, mahalliy aholi bostirib kirib, ancha-muncha katta janjal ko'targan. Albatta, video roliklarini ham ekranda ko'rib turibsizlar. Men sizlarga hozir to'lig'ini qo'yib beraman.
Mana video rolikni ham ko'rdilaring. Endi bu qanchalik rost, qanchalik yolg'on, lekin hozirgi vaqtda aynan mana shu xabarlar internet tarmoqlarida tarqamoqda. Men shu o'rinda mana shu meni kuzatib turgan barcha akukalarimizga bitta narsani aytmoqchiman. Bunga o'xshagan provokatsiyalarga aldanib qolmanglar. Siz ham bular bizni Qur'on kitobimizni yoqayapti-yu deb Shvetsiyaning bayrog'ini yokida boshqa bir din vakillari borib ibodat qiladigan sirklarga zarar bermanglar. Yoki bunga o'xshagan qalang'i qasang'i deymiz. Xudosizlarga umuman zarar bermanglar. Chunki bularning bari qandaydir bir ko'rinmas tashkilotlar tomonidan uyushtirilayotgan provokatsiya. Ko'ryapsizlar, musulmonlar hech yetta birovga zarar bermagan va bermaydi ham. Siz qayerda ko'rgansiz boshqa din vakillariga biz musulmonlar zarar berganimizda yoki Bibliya kitobini yoqqanimizda yoki sirkga o't qo'yganimizda yoki shunga o'xshagan bir boshqa din vakilini bekordan bekorga samosud qilganimizda ko'rgansiz. Albatta, bu xislatlar, bu xatti-harakatlar musulmonlarga yarashmaydi. Albatta, hurmatli do'stlar, bu gaplarimiz bilan biz hech qanaqa sizlarga panyatka berish niyatimiz yo'q. Shunchaki qolgan birodarlarimizga, qolgan akukalarimizni jahldan tushirish niyatida tayyorlayapmiz ushbu video roligimizni. Chunki bunday video roliklarga ko'plab akukalarimiz aldanib, o'zini jahlini jilovlayolmasdan kimgadir yoki qanaqadir bir joyga zarar berib qo'yishi mumkin. Biz mana shu jahlini tiyo bilishlik uchun ushbu video rolikda tayyorlayapmiz. Albatta, musulmonlarga nisbatan provokatsiya uyushtirayotganlar, Qur'on kitobni yoqayotganlar va bizga nisbatan qandaydir bir g'oyalarni, qanaqadir bir narsalarni o'ylab yurgan shaxslarni shunchaki Allohga sop qo'yamiz, Alloh buyuk, ularga ko'rsatib qo'yadi. Demak, hurmatli do'stlar, bugungi video roliklarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz turibdi. Bunga o'xshash video roliklarda to'liq qismi albatta Telegram kanalimizda bo'ladi. Va Telegram kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz shundan xursandmiz. Kanalimizda yangilar, shunchaki kanalimizni kuzatmanglar. Shunday kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring, bu biz uchun ancha motivatsiya hisoblanadi. Va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaringiz, video roliklarimiz har doim birinchilardan sizlarga yetib boradi. Kanaldan uzoqlashmagan holda mana bu ikkita yondagi video rolik ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan qilib ketdim.